Фарғонада йўқолиб қолган бола топилди ва яна қандайдур ёлғон хабарлар тарқатаётган блогерларга йўқолиб қолган боланинг отасидан раддия. Ўқитиб қўяман, ўйманадим, нотўғри информация берганинга. Тўғри ҳақиқатни айтинглар, илтимос сизлардан ёрдамларингиз учун раҳмат ҳаммаларингизга. Бор буни бор, йўғини йўқ дейлар, тўғрими? Мен мисол, ўша пайтда ҳаққим бор, сани секин ушлаб туриб, ўша топиб туриб o'sha topildi deb oldimga murdingga bo'yningdan baylab turib topib chiqasan deyishga haqqim bo'ladi agar o'shunaqani misol qiladigan bo'lsa. Lekin vijdonam musulmonchimiz-ku, musulmonmiz-ku hammamiz. Vnukova aeroportidagi holat. Moskva Samarqand yo'nalishi bo'yicha 280 dan oshiq odamlarga biletlar sotilgan, lekin reys yo'q. Bilet pullari ham qaytarib berilmagan. Bir ayol chidab tura olmasdan sakrab o'tib ketgan. Odamning bolasiga tikon kirsa joni og'riydi. Qanaqa Aeroportida qolib ketgan 180 nafar o'zbekistonlik navbatdan tashqari reys bilan vatanga qaytarildi. Rossiyaning Vnukova xalqaro aeroportida Moskva-Samarqand yo'nalishidagi reys bekor bo'lishi sababli qolib ketgan o'zbekistonliklar vatanga qaytarildi. Bu haqda Tashqi ishlar vazirligi xabar qilgan. Qayd etilishicha 2021-yilning 7-8 yanvar kunlari Rossiyaning aviakompaniyasiga qarashli Moskva-Samarqand yo'nalishidagi reys bekor bo'lishi sababli Moskva shahrining Vnukova xalqaro aeroportida O'zbekiston fuqarolari to'planib qolgan. Xayriya tashkilotlari ko'magida Vnukova aeroportidagi vatandoshlar issiq ovqat va gigiyena vositalari bilan ta'minlangan. O'zbekistonning Moskvadagi elchixonasining tezkor chora-tadbirlar natijasida bekor bo'lgan reysning barcha yo'lovchilari Rossiyaning aviakompaniyasida navbatdan tashqari reys bilan 2021-yil 9-yanvar kuni soat 24:05 da O'zbekistonga qaytarildi. Avvalroq o'zbekistonliklar Rossiyaga kiritilmayotgan haqidagi xabarlarga munosabat bildirilgani va Rossiyada qiyin ahvolga tushib qolgan 17 nafar o'zbekistonlik vatanga olib kelingani haqida ham xabar qilingan edi. Toshkentda GAI xodimi avariyaga uchradi. 9-yanvar kuni soat 24:20 da Yashnobod tumani Pahlavon Mahmud ko'chasida haydovchi 1986-yilda tug'ilgan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul xizmati xodimi Lacetti rusumli xizmat avtomobilida harakatlanib, boshqaruvni yo'qotgan va yo'l chetidagi daraxtga urilgan. Jarohat olganlar yo'q, surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Qirg'izistonda vaziyat qaltis. Ichki vaziyat butunlay o'zgarib ketdi. Hech kim bir-biriga itoat etmay qo'ydi. Garchi prezidentlikka nomzodlar soni 60 ta esa-da asosan to'qnashuvda 17 nomzod qatnashadi deyishyapti ekspertlar. Bu ham ko'p. Kichkinagina davlat uchun juda ham ko'p. Shu boisdan yana to'polon boshlanib ketishidan, xalqning qorong'i qishda ko'chada qolib azoblanishidan qo'rqishyapti elning ilg'orlari. Bu ilg'orlar shunchaki aqlli odamlar, ular saylovlarda qatnashishmaydi. Ammo shuning bilan birga ta'sir ham qilish olmaydi. Hozircha Sadir Japarovning ustunligi sezilib tursa-da, ammo baribir u yutib chiqqan taqdirda ham boshqalar qarab turmasligini vaziyat ko'rsatib turibdi. 17 nomzodning ortida minglab odamlar bor. Ular bir-biri bilan aslo kelishmaydi. Shunday ekan navbatdagi to'polon lar boshlanib ketmasaydi deb odamlar qo'rqadi. Bu yog'i Xitoy tish qayrab turibdi. Qarzimni bergin deb ish qilib oxiri bahayr bo'lsin. 2021-yildan gidrometeorologiya ma'lumotlari pulli bo'ladi. Bu haqda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida bo'lib o'tgan brifingda gidrometeorologiya xizmati markazi bosh direktori Sherzod Habibullayev ma'lum qildi. Gidrometeorologiya xizmatining asosiy foydalanuvchisi davlat tashkilotlari, yirik klasterlar, yirik fermerlar va albatta investorlardan iborat. 2021-yilda gidrometeorologiya xizmati sifatini oshirishga asosiy e'tibor qaratilsa, 2022-yilda davlat mablag'larini 30% kamaytirish rejalashtirilgan. 2021-yilda ma'lumotlarni sotib olish jarayoniga o'tish rejalashtirilyapti. Ya'ni davlat xizmatlaridan tashqari xususiy sektorni shakllantirish nazarda tutilmoqda. O'zmoda Rossiya gidrometeorologiya universitetining shu yo'nalishdagi fakulteti ochiladi. Yangi geoportal tizimi test rejimida ishga tushyapti. Buning yordamida xavfli zonalar, xavfli hududlar bo'yicha kartaga oldindan tushiriladi va ogohlantirish tizimi yo'lga qo'yiladi, deydi Sherzod Habibullayev. Ayollar daftariga kiritilganlarga 33 milliongacha kredit beriladi.
Xotin-qizlarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra, ayollar daftarga kiritilgan va tadbirkorlik bilan shug'ullanish istagida bo'lgan xotin-qizlarga bazaviy hisoblash miqdorining 150 baravarigacha miqdorda kreditlar ajratiladi. Kreditlarning foiz stavkasi Markaziy bankning asosiy stavkasida belgilanadi. Kreditlar 6 oygacha imtiyozli davr bilan 3 yildan ko'p bo'lmagan muddatda Xalq bankining tuman shahar filiallari tomonidan ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlarning familiya, ism, otasining ismi bo'yicha alfavit tartibida shakllantirilgan qat'iy navbat asosida ajratiladi. Shuningdek, xalq deputatlari tuman shahar kengash tomonidan tasdiqlangan ro'yxatlar asosida ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlarga bazaviy hisoblash miqdorining 2 baravaridan 4 baravarigacha miqdorda bir martalik moddiy yordam berilishi mumkin. Bir martalik yordam olgan xotin-qizlar ayollar daftaridan chiqarilmagan yoki bir yil ichida qayta kiritilgan hollarda bir martalik moddiy yordam bir kalendar yili davomida bir marotaba beriladi. Bundan tashqari sektorlar rahbarlari hamda tuman shahar mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'lim boshlig'ining xulosasi asosida ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlarga turar joy ijara kompensatsiyasi to'lab beriladi. Turar joy ijarasi to'g'risidagi shartnoma 2021 yil 31 dekabrga qadar bo'lgan muddatga tuzilib, to'lovlar ijaraga beruvchiga to'g'ridan-to'g'ri to'lanadi. Ayollar daftariga 2 va undan ortiq masalalarni hal etish uchun kiritilgan xotin-qizlarning barcha masalalari to'liq hal etilgach, daftardan chiqariladi. Daftardan chiqarilgan xotin-qizlar tuman, shahar, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limlari tomonidan 5 kun ichida bu haqda yozma ravishda xabardor qilinadi. Neft qimmatlashdi va yana qimmatlashadi. Brent markali neft narxi 2020 yilning 25 fevraldan beri navbatdagi rekordni qayd etdi. Bir barrelli $56 qimmatladi. Mart oyi futureslar savdosida eng yuqori $56.06 ko'rsatkich qayd etildi. Narx o'sishi o'rtacha 2.81% ni tashkil etdi. VT markali neft qiymati 2.75% qimmatlab, bir barrelli $52.23 yetgan. Neft narxini qimmatlashtirgan ikki asosiy sabab: OPEC plus mamlakatlari qarori ortidan neft qazib olish istiqbollari oshishi hamda qora oltinga talab ko'payish haqidagi optimistik bashoratlar. Ekspertlar hafta yakunida neft narxi oshishi 6-7% chiqishini ham istisno qilishmayapti. 5 yanvar kuni OPEC plus majlisida kelgusi 2 oy uchun bitimlar hajmi aniqlik kiritib olingan. Unga ko'ra Rossiya va Qozog'iston neft ko'proq chiqarish imkoniyatiga ega bo'ldi. Saudiya Arabistoni esa aksincha neft chiqarishni qisqartiradi. Nazarboyev 1 marta nabirasi Aysulton o'limiga izoh berdi. Qozog'istonning 1 prezidenti Nursulton Nazarboyev o'zining nabirasi Aysulton o'limiga izoh berdi. Elboshi bu haqda portretga chizgilar hujjatli filmining 3 qismida so'zlab o'tgan. 3 nafar qizimdan ajoyib nabiralarim bor. Afsuski, shu yili nabiralarimdan birini yo'qotib qo'ydik. U juda menga o'xshardi. Nabiram dunyoni juda erta tark etganidan qattiq afsuslanaman, degan Nazarboyev. U shuningdek Aysulton turli davlatlarda giyohvandlikka qarshi davolanganini aytib o'tgan. Uni hech qayerga yubormaslik mumkin edi, ammo ushlab turishning imkoni yo'q edi. U bu ishning quliga aylanib ulgurgandi, to'xtata olmasdi o'zini. Biz uni Moskvada davolatdik, Londonda davolatdik. Bir qarashda bu ishdan uzoqlashgandek bo'lardi-yu, yana qaytardi, deya qo'shimcha qilgan elboshi. Aysulton Nazarboyev 2020 yilning 16 avgustida 30 yoshida vafot etdi.